Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2007 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 mana. Yaxshilar reklama. Mana yana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 1997 yilda 35 million deyapti. Ishlab chiqarilgan Nexia 1. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2008 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Mana yana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 1997 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2003 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2007 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 mana. Sonus tramvaylar motorida metallar ustunlovga qilingan akkumulyatorlarimiz yangi turibdi. Hop. Kraskamiz ham adashmasam o'zini kraskasi. Hop, mana balon holatlari o'rtasida senada. Salonda ko'rsak. Salon eshigi ochiqlari, polichka hammasi bor. Probeg 357 ming kilometr bosib o'tgan. Barlar hammasi bor. 52700. Pulutlari ham bormi aka? Ha? Pulut. Pulut yo'q. Pulut qo'yilmagan. Orqadan polichka xonimiz bor, ko'rsatyapmiz. Mana yon tarafdan ko'rinishi temir metani. Anchoklari. Tapas balonlari ham joyida turibdi. Kraska qanday aka, tozami? Yo sepilganmi? Kraskasi bor aka u. Kraskasi bor. Vietnam metallari. Aha, narx qancha bo'lyapti? Narx 45 deyapti aka. 45 million narx bo'lsa, varianti? Variantiga ham ko'ramiz. Variantiga ham kelishsa bo'ladi. Boshdan qanchasini berdi? Oyiga bo'lsa, nechoyda 45 ga. Aha. Bir yilga bo'lsa masalan boshdan qanchasini bersa bo'ladi? Bir yilga bermaydi. Bir yillarga bermaydi. 6 oylar bo'lsa kelsa bo'ladi? Yo'q, 6 oyga kelishmaydi. 2 oy. Ha, 2 oy 3 oygacha. Uzoq muddat emas, qisqa muddatga bor, ha? Telefon nomeringiz? Mol qoldim, sotib olay. Ha, sotib olay degan nomeringiz. Aha, telefon nomeringiz? Aytdim. 99. 99 qoldi. 676 93. 676 93 14. Qayerdagi? Surxon. Yaxshilar reklama. Mana yana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 1997 yilda 35 million deyapti. Ishlab chiqarilgan Nexia 1. Sonus tramvaylar motorida propan ustunovka qilingan. Propan, to'r balon pachka. Aha. Super. Ustidan sepilganmi kraska? Ha, bo'lsa. Bo'lsa sepilgan avtomashina. Narxini qancha dedingiz? Ha? Narxini? Narx 35 million kelishdi. Yaxshi holda turibdi. 35 million. Arxivga bas, salon ko'ramiz. Salonlar bor. Mana, salon eshigi ochiqlari, polichxor bar hammasi bor. Ha, 153 ming probeg. Mana, audio sistemalar hammasi. Orqa eshik ochiqlari mana, orqada ham polichxorlarimiz hammasi bor. Shunkamiz yo'q ekan. Yon tarafini to'liq ko'rinish. Orqasini ham bir ochib qo'ysak. Orqasida mana propan. Propan balonlar joyida turibdi. Narx qancha bo'lyapti aka? Narx qancha bo'lyapti aka? Savdosi 27 bo'lyapti. Savdosi 27 bo'lyapti. Dediz endi qanchadan o'tsa siz bilan kelishsa bo'ladi telefon qilib. Aha, 3 million bo'lsa kelishsa bo'ladi. Telefon nomer 91. 91 kodi bilan 580. 580 9720. 9720. Denovniki aka? Uzundiki. Uzun tumanning avtomashinasi. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2008 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Sonus tramvaylar motorli avtomashinamiz. Omri doktorlarimiz ham mana ko'rinib turibdi avtomashinaga metan ustunlovka qilingan. Anchoqlarimiz bemalol ko'rib olishlaringiz mumkin. Bu tarafini ham ko'rsatib o'taman. Bu taraf choklari. Hop. Mana avtomashinaning yon tarafidan ko'rinishi. Balonlarimiz o'ziga katta balon qo'ygan, adashmasam bu 14lik diska balon qo'yildi, yaxshi holatda. Salon mana eshik ochiqlari. Polichxor hammasi bor. Probeg qancha bo'lgan? 294 ming kilometr masofa ham bosib o'tgan. Video registrator mejika runaqanaqa qo'yilmaganmi? Yo'q. 4 ta balon yangi. 48 ta balon yangi. Barlari ham bor. Orqasini bir ochib qo'ying.
orqa eshigi ochiqlar, orqada ham polik chiqonimiz bor. Orqasini ochamiz hozir. Orqasida temir metani bor. Zapas bo'lgan narimiz joyida. Aka kraskalar qanday ekan? Kraska bo'lganmi, bo'lmaganmi aka? Kraska. Kraska yupqa bo'lgan. Yupqa bo'lgan, ha? Narx qancha bo'lyapti aka? 48 million. 48 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Yo'q, 4 ta bo'lib pachka motor qilingan. Men ishga tayyorda. Tayyor turgan avtomashina. Savdosi qanchagacha bo'ldi aka? Bermaganingiz. 45 bo'lsa sotma, akan. 45 bo'lsa, dedingiz 45. 45 cha telefon qilaversin. Nomeringizni ayting. 91lik 511 53 63. 64. Mana yana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 1997-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Motorlarimiz mana sonuq tramvaylar, metan ostanovka qilingan. Supermobil ham super salon, diskanser varianti. Balonlar yangi. Mana, xona eshigi ochiqlar. Bu yerda ham polik bor, chiqonlar. 230 ming probek, audio tizimi bor avtomashinada, salonimizda ichki ko'rinishlari. Ocha olasizmi? Mana. Orqa eshigi ochiqlar, orqada ham mana salonimizni ko'rinishi, ichki salon. Oltinsoy mashinasi. Oltinsoy tumani avtomashinasi. Yon tarafdan ko'r. Orqasida bir ochib ko'rsak bo'ladimi? Mana metani bor. Avtomashinada hammasi yaxshi turibdi. Narx qancha bo'lyapti buni? 25 million narx qo'yishyapti. Buni varianti yo'q-a? Variant yo'q, faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Savdosi bo'ldimi aka? 22 million bo'ldi. 22 bo'ldi, berilmagan. Endi qancha bo'lsa kelsa bo'lasiz bilan, qanchadan o'tib? 23 million bo'lsa kelsa bo'ladi. Telefon nomer? 91. 91 kodi bilan. 580. 97.20. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2003-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Sonus tramvaylar motorida konserlarimiz bor, akkumulyatorlar yangi. Ishlaydi, hammasi frenlari bor-a? Kobalt 2dan zo'r ishlaydi. Ha, frenlari bor, Kobalt'dan zo'r ishlaydi deyapti. Metallarimiz bor ekan. Bir taraf choklar. Hop. Bu tomondan ko'rsatsak, balonlarimiz, sakadiska balonlar qo'yilgan. Yangi holatda turibdi. Sakani oladi, xohlasa o'zini radno diskasi. Aha, radnoy diskasi ham bor, taka diskalari ham bor. Xohlaganini berishadi ekan. Salonimizni ko'ramiz. Salon eshigi ochiqlari. Polik bor. Mashinada mana ichki salon ko'rinishi. Probegimiz 183 000 km osmon bosib o'tgan. Kirashga bitta mana shu yerga bu. Ko'rinishi. Qayerda? Qolgan joyi radnoy. Aha, shu yerda kraskasi bor ekan, qolgan joyi. Mas halol. Mana aka balonlari orqada turibdi. Radnoy band diska balonlar bilan. Mana aka gaz balonlargacha hammasi turibdi. Narx qancha bo'lyapti endi? 48 deyapman, kelishamiz. 48 million narx qo'yishyapti, kelishsa bo'ladi. Varianti bormi? Boshidan to'lashga. Variant yo'q. Faqat narxiga. 10 kun, 1 hafta kutamiz. 1 hafta 10 kungacha kutish bor. No, variant yo'q. Savdosi qanchagacha bo'ldi? 42ga e'lonni bermadim. Narx qildi bermadim. 42dan tepa bo'lsa kelsa bo'ladi, ha? 46 naqd bo'lsa 45, 46 naqd bo'lsa beraman. Telefon nomerlar? Men gaplashamiz. 90lik. 90 kodi bilan. 568. 316. 316. Denodika? Denodim. Denod avtomobili. Mana aytganday, traktor so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan traktor mana. Akalar, mana yuk avtomashinalardan so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Isuzu. Yuk avtomashinalardan so'ragan obunachilarimizga 1990-yilda ishlab chiqarilgan. Bu gazmi? Gaz 53.
Ana kadar ilk hafta maşinlerine söyledim. Ne güzel 2013 yılı işte çıkarılıyken hafta maşinlerine. Oğuzlarına yandı. Ne kadar bana zil hafta maşinası var. 1989 yılı işte çıkarılıyken hafta maşinler. Ona borçları bulanamadım. Gördüklerimiz. Ana. İlk hafta maşinlerine söyleyen abonelerimizin. 2000 kaç yılı neçediyiz? 11. 11. yılı işte çıkarılıyken.